İmam el-Bukhari rahimahullah Abu Hurayra radıyallahu anhudan bu kıymetli hadisini rivayet kıladılar. Qalar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam var idi. Cümle yomonlikni qilgandi, biror bir yaxshilik qilmagandi. Ajal kelib qoldi, yaxshiligi yo'q. Hozir talan jon domlamiz duolarida aytdilar kim? Parvardigor, to'satdan ajal kelib qolib, tayyorgarliksiz qolib ketishdan panoh bergin deb so'yladilar. To'satdan ajal kelib qolib, tayyorgarliksiz, tayyor emas. Ajal keldi, tamam. Robbir ji'un, nola qiladi banda. Nola qilamiz. Ya Rob, qaytargin. Kalla. Bundoq bo'lmaydi endi. Qaytarish yo'q. Umr berildi. Kunlar, soatlar berildi. Tayyor bo'lish kerak edi. Tayyorlanmadingiz. Imtihon vaqti keldi. Zvonok chalindi, tamam. Yaxshilik qilmagandi. Vafot qilayotganda bolalarini chaqirdi. Aytdiki, bolalarim, men vafot qilsam, vafot qilganimdan keyin meni jasadimni yondiringlar. So'ngra uni kulni olinglar. Yaxshilab tuyinglar. Ya'ni zarralarga aylansin. Undan keyin shamolli kunni tanlanglar. Shamolli kunda o'sha kulni yarmini quruqlikka, sahroga, yarmini suvga sepib yuboringlar. Kulni sepinglar to'rt tarafga. Shamolli kun bo'lsin. İki zarra bir joyga tushmasin. Agar Alloh meni qayta tiriltirsa, meni shunday azobga giriftor qiladiki, unday azobga hech kimni giriftor qilmasa kerak. Dedi. Fa fa'alu. Farzandlari shunday qilishdi. Farzandlari uni vasiyatiga muvofiq quydirishdi. Kulni ham yaxshi tuyishdi. Shamolli kunda sochib yuborishdi. Faqala lil ardi addi ma akhazti va lil bahri addi ma akhazti fa iza huwa qa'imun faqala lahu ma hamalaka ala ma sanat. Shuni qilgandan keyin Alloh taolo yerga buyurdi, suvga buyurdi. U bandani jamla dedi. Lahzada banda jam bo'ldi. Allohni oldiga tik qo'yildi. Alloh undan so'radi. Hoy banda dedi. Bu ishni qilishda bu fikrga seni nima keltirdi? Nima uchun buncha ishni qilding deganda qola xashiyataka ya rob va anta alam. Ey Robbim, holimdan xabardorsan. Sendan qo'rqish, sendan qo'rqqanim meni shunga majbur qildi. Sendan qo'rqaman. Chunki sen aytgan, buyurgan biror bir yaxshilikni qilmaganman. Shuning uchun shunday qilsam sening azobingdan xalos bo'larmanmi deb jasadimni kuydirdim. Avlodimga hech kim otasiga qilmagan ishni buyurdim, qildirdim. Sening qo'rqinching, sendan xavf, sening azobingdan qo'rqishim meni shunday qildi deb javob berganda faghafara lahu bizalik. Alloh taolo u bandani kechirdim deb e'lon qildi. Alloh taolo uni kechib yubordi. Nima uchun? Allohdan qo'rqqani uchun. Payg'ambar alayhi salatu vasallam nima dedilar? U bandani Alloh kechirdi. Allohdan qo'rqish uni ilohiy marhamatga sazovor qildi. Ey bandalar, sizlar ham Allohdan qo'rqinglar. Har bir ishni qilayotganda, har bir qadamni qo'yayotganda Allohdan qo'rqinglar. Alloh bizga farzand berdi, navira berdi. Alloh taolo bizga bir narsa berdi. Bular bilan muomala qilishda Allohdan qo'rqaylik. Nimani bizga buyurgan bo'lsa, o'shanga muvofiq bularni tarbiyalashga inshaalloh harakat qilaylik. Parvardigor olam, iloho hammamizga g'ayrat, shujoat, jasoratni nasib va muyassar aylagin.